Ma'lumotlarga ko'ra, jinoyat ishlari bo'yicha Kitob tuman sudining qarori bilan avvalroq 3 yil muddatga transport vositasini boshqarish huquqidan mahrum etilgan fuqaro Toshniyozov Shavkat bundan xulosa chiqarmagan. U bazaviy hisoblash miqdorining 40 baravari miqdorida jarima to'lashga ham majbur etilgan bo'lsa-da, shu jazodan keyin oradan ko'p o'tmay 2025-yil 20-oktyabr kuni yana qoidabuzarlik sodir etdi. Shu kuni boshqaruvidagi Damas rusumli mashinada mast holda Shahrisabz Kitob yo'li, Shahrisabz shahrining Tutzor mahalla fuqarolar yig'ini hududidan o'tayotganda Shahrisabz shahar ichki ishlar bo'limi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi bo'linmasi xodimlari tomonidan to'xtatib tekshirilgan. Maxsus texnik vosita yordamida o'tkazilgan tekshiruv natijasida uning alkogol iste'mol qilgani tasdiqlandi. Spirtni ichib, mashina ruli o'tirishga boshqa yo'l qo'ymayman. Oqibati qamoq jazosi ekan. Fuqarolarga shu narsani tavsiya qilaman, ichib rulga o'tirishlarini yo'l qo'ymasligiga. Qilgan ishimdan pushaymonman, boshqa bu holat qaytarilmaydi. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan Shahrisabz shahar ichki ishlar bo'limi huzurida tergov bo'linmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 261-moddasi prim 1 ikkinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.